Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun biz yangi siyomka jarayonidamiz. Kengizor qishlog'ida Suyunov Egamberdi akaning 60 yoshlari munosabati bilan xonadonlariga tashrif buyurdik. Bugungi tashrifimizning farzandlari o'g'li va qizlari nomidan mana shu Suyunov Egamberdi akaning 60 yoshlari munosabati bilan tug'ilgan kunlariga chiroyli farzandlarini, qizlarini hamda kuyovlarini sovg'alarini taqdim etamiz. Albatta Ravshan Norov kanalidan uzoqlashmaysizlar. Imkon bo'lsa yana bir bor aytamiz, eslatib o'tamiz, like bosib qo'yasizlar. Keyingi tashrifimiz sizning xonadoningiz bo'lishi mumkin albatta. Aytarman har so'zim dildan. Soxta emas, ishoning chindan. Qabul aylang tabrigim bugun o'zgachadir. Siz tug'ilgan sizga tilaklarim ko'pdir shu bugun. Amon, ma'noli, mazmunli o'tsin bu umr. Insonga so'zingiz bo'lsin bir darmon. Doim baxtli yashay tilagim shu. Aka, tabriklaymiz. Yuzlar kuning farzandlaringizdan sizga, tug'ilgan kuningizdan. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun. Sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Otaxon, mana shu 60 yoshingiz yana bir bor muborak bo'lsin. 60 dan o'tib 70 ga yetib, 80 dan sakrab 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashish sizga nasib etsin. Onaxonim bilan qo'shcha qarab baxtli bo'ling. Albatta sovg'amizning hali davomi bor. Onaxonimizga ham atalgan chiroyli guldastalarni qabul qila olasiz. Marhamat. Hecham bu yurakda bo'lmasin tubun, doimo umringiz ziyoda bo'lsin. Yaqin. Ana sizga oila sog'lig'i bo'lsin. Muzbek qilman. Bu bilan baxtli bo'ling. Rahmat. Rahmat. Sog'qana yursin shularimiz. Sog'qana yaxshi kunlarga kelsin. Bunlari uxlamay bedor bo'lganim, men uchun kuyunib zor-zor bo'lganim, hayot tashvishidan ozor ko'rganim. Otamni, onamni asra Allohim. Otaxon, mana shu sovg'alar muborak bo'lsin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz bilan qutlaymiz. Allohim farzandlaringiz baxtiga sog'omon bo'ling. Mana shu onaxonimiz bilan qo'shchaqari baxtli bo'ling. Mana farzandlaringiz chiroyli mana Qur'on kitoblarini hamda tasbihlar, jonamozlar sizga taqdim etdi. Mana onaxonimizga gullar. Albatta, sovg'amiz hali davom etadi. Ana endi mana shu davramizga bugungi tug'ilgan kunning shirindan shakar tortlari ham bor-da. Mana shu tortlarni taqdim etib qolamiz. Marhamat. Qilsin. Hecham bu yurakda bo'lmasin tugun, doimo umringiz ziyoda bo'lsin. Yaqinlar baxtiga bo'ling siz omon, ma'noli, mazmunli o'tsin bu. Taqdimizga. Uzoq umr ko'ringlar. Rahmat. Sog'qana yuringlar. Sizlar yaxshi kunlaringiz. Atirgul gulidan sizga guldasta, chin yurak so'zlarim unga payvasta, bir asr yashangu yana nim chorak, tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Otaxon yana bir bor tabriklaymiz. Allohim sog'-salomat bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga omon bo'ling. Bizlarni hurmat qilgan shu farzandlarimizni shu Xudoyjon o'z panohiga asrab yursin. Sizlarga mingdan ming rahmat. Bizlarni shunday hurmat qilib, shunday qadrlar jo'natibdi. Ko'p qatori shu farzandlarni ham Xudoyim to'la o'z panohiga asrab, ishlarini, rivojlarini berib yursin. Mana shular ham bizlarday sher farzand, sher nevara bo'lib, mana shunday bir yubiley to'ylar o'tkazib yurish sizlarga nasib etsin, aytsin, nasib qilsin. Rahmat sizlarga. Farzandlarimizga ham katta rahmat. Bolalarim, rahmat. Dili senga ham, ruhijon senga ham, topgan yaxshi kunlarga kelsin. Sitib hurmat qilib, shag'lanib, sitib talabga jo'natsinlar, rahmat. Yuzlarga kirib, bolalarning huzurini ko'ringlar. Topganlaring bar, haddayam yaxshi kunga ketsin. Qo'shganlaring mana qo'sha qaringlar. Rahmat sizlarga. Baraka topinglar. Tabriklayman. Mana shu sizni yaqinlaringizni chiroyli sovg'alar ham bor ekan. Endi marhamat qabul qila olasiz. Rahmat.
Sağ ol Leyla. Bugün dilda ajib hayajon. Bugün quyosh o'zgacha porlar. Bugün sizni shirin orzular. Yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum mehri daryo qadirdonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Duolarga ochib kaflarni, sizga tilab tillo baxtlarni, yaratgandan so'ra baxtlarni. Bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz. Yaxshi aka. Bugungi bayramni siz tabriklayman. 60 yoshga kirgan bo'lsangiz, yana bir necha marta 60 yoshlar kiravering. Yangam bilan qo'sha qaring aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Og'anlarni, do'stiyorlarni o'rtasiga charchamang. Rahmat. Sizlarim sog' bo'lsizlar, salomat bo'lsizlar. Keling, o'tiring. Mana aka. Aba yuzga kiring, ko'p yashayotganimdan ham jazib bir yangi mana qo'sha qaring, baxtli bo'lsin, rahmat. Yo'llar haqiga, rahmat. Sog' bo'lsin. Rahmat. Olamdagi bugun Kuy tamaşa bulsun, yüzlerge kirsin, hoşça kaldır, böyle çakasını hırna bulsun. Ne öyle tuvalarını, tuvalarını görürsün. Hemşe şu yakşıl günlerge, üçüleştirelim. Hemmelerinizge sağlık, selametlik. Tamam böyle diyeyim. Ben sağ olayım. Hani indi bugünkü manaşı, tuğulgen günümüzge taşrif yürgen mehmanlarımızdı. Chiroyli o'yin kulgularga taklif qilsak-da, albatta mazza qilib o'ynab Dilingdagi rasingni, vay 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 vay
Xush chaqirib baxtli bo'lib farzandlaringizni huzur halovatlarini ko'rsizlar. Rahmat. Albatta farzandlaringizga bitta chiroyli oxirgi yakuniy so'zlarni aytasizlar, marhamat. Avvalambor dunyo tinch bo'lsin. O'zbekistonimiz bundan ham gullab yashnaversin. Shu safarda yurgan farzandlarimizni Xudoyjon hammasini o'z panohiga asrasin. Shu bizlarni hurmat qilib shunday bir tashkiliy ishlarda qilgan ekan farzandlarimiz bundan da ziyoda bo'lsin. Bizler de nevaralı, çevaralı bulup, sirfazlant bulup, tınç tatuğu yaşasın, hem benim için yaş günlerine Hüdayim dolayı yetkilsin. Fazlantlarımda rahmet. Şuna yapıyorsun. Hem benim yolunu versin.
Safarda gelir sağ olun. Kuyoshni qatrasi yerni yoritar, mehringiz bulog'i dilni aritar, quvonch yoshartirar, qayg'u qaritar, quvonch quvib yursin, hech g'am ko'rmangiz, qayg'udan qartaygan odam ko'rmangiz. Azizlar, shuning bilan mana shu Kengizor qishlog'iga tashrifimiz o'z nihoyasiga yetar ekan. Albatta, bugungi tavallud ayyomining insonlari mana shu otaxonimiz yana bir bor 60 yoshda tavallud ayyomi muborak bo'lsin deymiz. Albatta, Roshan Norov kanalidan uzoqlashmaysizlar. Keyingi tashrifimiz albatta sizning xonadoningiz bo'lishi mumkin. Imkon bo'lsa yana bir bor eslatib o'tamiz. Videomiz oxirida like bosib qolasizlar. Sizning xizmatingizda bugun videochi operatorimiz Shamshirbek do'stimiz bo'ldi. Hamda kamina suxandon Elmurodjon bo'ldi. Rejissyorimiz Roshan Norov. Albatta kanaldan uzoqlashmanglar. Rahmat.